Ko'pincha namoz o'qiyotganimda qanchalik harakat qilmasam ham xayolim boshqa joyga ketib qolaveradi. Natijada necha rakat namoz o'qiganimni yoki qaysi surani o'qiganimni eslay olmayman. Buni bartaraf etish uchun nima qilish kerak? Albatta bunday holat ayniqsa yangi namoz o'qiyotgan kishilarda tez-tez takrorlanib turadi. Buni juda bir katta falokat sifatida ko'rmaslik kerak. Balki ana shunday holatni yo'qolib, namozni xushu bilan, huzur bilan, qo'rqinchu ehtiros, yaxshi bir xayolni bir joyga qo'yib o'qish uchun harakat qilmoqlik lozim bo'ladi. Ushbu savolni yo'llagan muhtaram tinglovchimiz ana shu harakatlarni qilayotganliklarining dalili mana shu savolni yuborib, mana o'zlari uchun noqulay bo'lgan bir holatni bartaraf etish uchun nima qilish kerakligini so'rayotganliklaridadir. Albatta, buni uchun ko'ngilni bir joyga qo'yish kerak. Namozga tayyorgarlik ko'rayotganini o'zida dunyo tashvishlarini, dunyoni ko'ngilni tortadigan holatlarini, sabablarini unutib, Allohga qurbat hosil qilish uchun tayyorgarlik ko'rayotganlik vaziyatiga kirish kerak. Shuning uchun ham mana namozni tahorat bilan o'qish farz qilingan. Deyarli har bir namozni oldidan tahorat qilib olishga demak harakat bo'ladi. Ana shu vaqtni o'zida hali ibodatga kirganlikni inson tasavvur qilishi kerak. Tahorat qilyaptimi nima uchun? Namoz o'qish uchun. Namoz nima o'qiydi? Namozni Allohga qurbat hosil qilish uchun. Allohga yaqin bo'lish uchun. Allohga munojat qilish uchun o'qiladi. Shuning uchun tahorat ham ibodat hisoblanadi. Tahoratni qilishga yuzlangan odam Allohni oldiga borishga tayyorgarlik ko'rayotganligini o'ylashi kerak. Shuning uchun tahoratni ham qiblaga qarab qilsa yaxshi bo'lishligi kitoblarimizda yozilgan. Niyat qilinadi. Niyat katta-yu kichik nopokliklardan poklanish uchun demak tahorat qilayotganligini niyatini qilinadi. Demak inson poklanyapti. Jismini poklayapti. Namoz bilan qalbini ham poklaydi. Ana shu ma'noda tahorat qilayotgan odam qo'lini yuvganda qo'lidagi gunohlar to'kilganligini, yuzini yuvganda yuzidagi hatto kipriklari ostidagi gunohlari ham to'kilayotganligini, oyog'ini yuvganda oyog'idagi barcha gunohlar hatto tirnoqlari ostidagi gunohlar ham to'kilayotganligi, boshiga mas tortayotganda ham shundoq bo'layotganligi hammasini demak chin qalbdan butun vujudi bilan his etmoqligi kerak. Imom Zayn al-Abidin radhiyallohu anhu tahorat qilganlarida qilib bo'lganlaridan keyin badanlari ko'karib titrab bosib qolar ekanlar. Shunda odamlar ajablanib, "Ey imom, nimaga tahorat qilsangiz bundoq titroqqa tushib ko'karib ketasiz, titrab qolasiz?" deb so'rashganda, "Sizlar hozir men qaysi zotning oldiga kirishimni tushunib yetasizlarmi o'zi?" der ekanlar. Ya'ni men hozir Allohning oldiga qabuliga kirib ketyapman. Allohning haybati meni bosyapti. Shuning uchun men titroqqa tushyapman degan ma'noni aytar ekanlar. Ana shu his tuyg'u har bir namoz o'qishga otlanayotgan niyat qilayotgan kishida bo'lsa, mana bu hatta kirganidek xayoli boshqa yoqqa qochishi ma'nolari inshaalloh yo'qoladi. Ana namozni o'qishga joy namozni solib qiblaga qarab niyat qilayotganda ham ana shu narsani xayolda tutish kerak. Niyatni qilib Allohu akbar deb takbir aytganda, demak bu takbirni nomi takbiri tahrima, harom qiluvchi takbir. Ya'ni bu dunyoni namozxonga harom qiladi. Boshqacha qilib aytganda, namozga niyat qilib takbir aytgandan keyin dunyo ishlari o'sha odamga harom bo'ladi qilish. Qilsa namozi buziladi. Ana shu ma'noni yaxshi anglagan holda Allohning huzurida turibman deyiladida, ana o'sha iloji bo'lsa Allohni ko'rib turgandek, unga qodir bo'lmasa Alloh meni ko'rib turibdi degan tushuncha bilan namozni o'qish kerak. Alloh meni ko'rib turibdi. Qiyomda qanday turganimni ko'rib turibdi.
Nimani o'qiyotganimni eshitib turibdi, rukuga qanday borayotganimni ko'rib turibdi, degan tushunchani butun vujudi bilan anglab, singdirib yetgan holda, demak namoz o'qishga harakat qilganda inshaalloh mana bu hatto kelgani kabi hayolni qochishi, namozni necha rakat bo'lganligini unutib qo'yish ma'nolari inshaalloh yo'qqa chiqadi. Namoz juda ham qoyil maqom bo'lgan holda ado etilishi yo'lga qo'yiladi. Shu bilan birga bu hayol qochishi yangi namoz o'qiyotganlarda bo'ladi deganimizni ham o'ziga xos ma'nosi bor. Chunki yangi namoz o'qiyotgan odamlar, namozni hali to'liq his qilishga endi harakatlari bo'layotgan kishilarga shayton ko'proq aralashadi. Aralashishi bu insonlarni iymon e'tiqodga berilib, Allohga ibodat qilishga berilib, qalbi poklanib borayotganligiga chiday olmasdan shayton tipirchilayotgan bo'ladi. Bularni yana eski holiga qaytarish uchun, Allohni zikridan uzoq qilish uchun harakat qilayotgan bo'ladi. Mana shu ma'noni ham yaxshi tushunish kerak. Yaxshi tushunib, qalbi poklanib borayotgan insonda mana shu holat bo'lishligini tushunib, ana shu narsa boshlanishi bilan darrov hayoliga keltirib, o'zini, demak, hayolini faqat namozga burishga harakat qilish kerak. Shuning uchun ham ulamolarimiz aytadiki, namozni niyat qilib, takbirni aytib qo'l bog'lagandan keyin namozxon ko'zini faqat sajdagohiga tikib namoz o'qisin. Ya'ni boshqa qarayga indamasin. Va keyingi nimalarda, masalan, uchun rukuga borganda ikki bosh barmog'iga ko'zini tiksin, o'tirganda qalbiga ko'zini qirini qisosin deb hamma a'zolarni, hatto ko'zni qayerga qadashni ham aytib qo'yilganki, mana shu hatto kelganga o'xshash hayolni qochishiga, boshqa yo'llarga aylanish tufayli demak, narsalarni, namozdagi narsalarni unutishiga sabab bo'ladigan holatlarni ham oldini olish uchun mana shu ma'nolarni, demak, aytib o'tirgan. Mana shularga amal qilib, Allohdan astoydil tilib o'qilsa inshaalloh namozlarda iymon halovatini tatish, Alloh bilan bo'ladigan munojat, muloqotni halovatini tatish baxtiga muyassar bo'linadi. Bunga o'xshash xayol qochishi-yu o'qigan namozini necha rakat bo'lganligini unutib qo'yish holatlari inshaalloh kamayib boradi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni niyat bilan o'qiyotgan namozlarimizni o'zi dargohida qabul qilgan bo'lsin. Doimiy ravishda namozlarimizni ixlos bilan, xushu huzur bilan o'qib borishimizni nasib qilgan bo'lsin.